Xorazm viloyati 2. jahon urush yillarida g'alaba fondiga 340 ming tonna paxta, 33 ming tonna g'alla, 11 ming tonna go'sht, 66.4 tonna issiq kiyim va 1 million 140 ming metr mato, 1 ming juft oyoq kiyim yetkazib bergan. Xorazmliklarning front ortida ko'rsatgan matonat va qahramonliklari, front uchun kecha-yu kunduz tinmasdan qilingan zahmatli mehnatlar, bolalik yoshini unutib katta bo'lib qolgan farzandlar hissasi. Maktab o'quvchilari mudofaa fondiga 7 vagon issiq kiyim, 11 ming dona pasilka yuborishgan. Komsomollar Xorazm tank kolonnasi qurilishiga 3 million so'm topshirishgan. Tinch va osuda hayot uchun to'langan badallar. Urushda Xorazmning 31445 nafar jasur yigitlari halok bo'lgan. 7312 nafari bedarak yo'qolgan. Qirg'in barot urush qoldirgan achchiq yaralar. 13211 nafar yigitlar nogiron bo'lib qaytdi. Front orti qahramonlari ko'rsatgan jasoratni eslaymiz va ulug'laymiz. Telegramdagi manzilimiz Marafon 75. Urush qatnashchisi yoki front orti mehnat faxriylari haqidagi fotosuratlar va ma'lumotlarni bizga jo'natishingiz mumkin. 9 may Xorazm viloyat teleradio kompaniyasida kun davomida jonli telemarafon. Buyuk g'alabaga buyuk hissa. G'alabaning 75 yilligini siz bilan birga nishonlaymiz. Были версты, обгорелые в пыли. Этот день мы приближали, как могли. Этот день победы.